Ha, pakana негр, o'tiribsanmi? Shefim, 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 keling, o'tiring, shefim. O'tiring, shefim. Ishlaring yaxshimi, Sarkep? Ha, yaxshi bo'lyapti, shefim, ko'ryapsiz. Nima ishlar endi baribir? Ha, endi siz aytgan ishlarni qilyapmiz-da, shefim. Aytgan vaqt qo'ydingmi? Ha, joyida hammasi. Ha, Bizni yaxshi. bilasiz-ku, bittada qilamiz hamma yoq. Молодец. Sani birov xafa qilmayaptimi, Sarkep? Shefim, kim ham xafa qiladi? Sizni soyangizda yuribmiz-u, shef. Shef, eng zo'ri sizsiz-u, albatta. Ha, bu yerda nima yeymiz bugun? Siz telefonga so'rashyapti, shef. Nima taqillatmay Siz boshqa telefonga kir. so'rashyapti. Kim ekan o'zi? So'rashyapti. Alo, assalomu alaykum, o'rtoq boshliq. Eshitaman, labbay. Xo'p, o'rtoq boshliq, bajaramiz. Xo'p. Bo'ldi, xo'p. Bo'ldi, aytganingizdek bo'ladi. O'rtoq boshliq, bo'ldi, xo'p. No. Nima dedi o'zi? Bilmayman, shef, o'zingiz gaplashdingiz.